İkide dağını koyan uyumuzda 202'ligi 79 mi, 204'ligi 88 mi? Okelerimizi üçtü uykuruşken bir oburçeyden bittesi satılıp bugün ahırdan ikide dağını koyan. Hazırsızla bilen bir geliydi 204'ligini korup çıkamızı. Kettu. Uyga kirganimizda da kattagina keng hovlimizda bu burchagida yashil hudud qoldirilgan do'stlar, yon tarafdagi bino ko'rasizlar, bitta hojatxonasi va uyimizni isitish tizimlari uchun alohida bitta xona ham mo'ljallab ketilgan. Endi uy ichiga kirib planirovka bilan tanishamiz. Marhamat. Okalarimizni eshiklarni zakaz berib qo'yishgan ekan, tez orada bu hammasi o'rnatib beriladi. Birinchi ko'radigan xonamiz o'ng tarafdan bu kattagina keng mehmonxona bo'ladi va chap tarafda bo'lsa ovqatlanib oilaviy o'tiriladigan bitta xonamiz. Shu xona orqali biz oshxonaga kirishimiz mumkin. Endi mana bunaqa keng yo'l orqali sekin xonalarni ko'rishni davom etamiz. Navbatdagi xonamiz bu yo tarafda bolalarimiz uchun mo'ljallangan yotoqxona. Shuni yonida ikkinchi bolalar yotoqxonasi. Bu yotoqxona orqali orqa hovliga chiqsak bo'ladi. Oxirgi xonamiz mana bu yo tarafda bo'ldi. Bu ota xonalar uchun mo'ljallangan yotoqxona ichida yuvinish xonalari bilan birgalikda bo'ladi. Endi bu tarafta umumiy yuvinish xonasi, vanna xonalarini ko'rishingiz mumkin. Uylarimizning manzili Toshkent tumani Ko'ksaroy mahallasida bo'ldi. Yangi Toshmi postidan 5 km uzoqlikda. Ulgurib qolinglar, bor yo'g'i 2 dona qolgan. Uy egalarining nomeri pastda yozib qoldiramiz, murojaat qilib o'rasizlar.